tarmoqlar orqali sizlarga juda yaxshi tanish bo'lgan doktor Ischanov bilan Ischanov degan doktor ijtimoiy tarmoqlarda doktor Ischanov nomi bilan mashhur o'zbek shifokori ekranda ko'rayotganingiz bachadon ayollar bachadonini uzi ko'rsatkichi mana bu hozir ko'rsataman sizga mana shu bachadon ayollar bachadoni mana bu uni tubi bachadon tubi uni ustida u mana qorayib turgan bu siydik qopi hisoblanadi mana boshqatdan hozir sizlarga yaxshilab ko'rsataman azizlar mana bu ko'rayotganingiz siydik qopi ayollarni quvuq mana shuni tagida bachadon mana qishayib turgan bachadon mana bu qin tarafi mana bu bachadonni tubi bachadon tubi o'rtasida bachadon bo'shlig'i ana endi shu bachadonni qishayib qolganini zagib deb aytiladida normadan qishayib joylashganini mana bu ko'rayotganingiz sunniy bachadon yasalgan plastilindan endi tushunarli bo'lishi uchun mana o'rtasidan xuddi kesilgan mana shu uzidagi ko'rayotgan variantingiz mana qo'limdagidek xuddi shunaqa turishi bu normada antifleksio deb aytiladi normal turish holati mana bachadon tubi oldinga qaragan holda qishayib turadi agar retrofleksio ortiga qayrilib qolsa yoki butunlay oldinga qayrilib qolsa bularni zagib deb aytiladi zagib bachadon zagibi shunaqa endi mana shu zagib matki ya'ni bachadonni o'z o'rnidan qishayishiga olib keluvchi eng asosiy uchta omilni aytadigan bo'lsam birinchisi bu shunaqa bo'lib tug'ilish tug'ma anomaliya ikkinchisi qizlik davrida yoki tuqqanidan keyin bachadonni oddiy shamollashlarini o'z vaqtida davolamaslik mana trubalarni shamollatib tuxumdonni shamollatib yoki chistit bo'lib yuraverasizku o'z vaqtida oyoqda o'tqazib aynan shu kasallikka olib keladi bundan tashqari ayollar semirib ketadi tuqqanidan keyin yoki umuman og'ir vaznli bo'lib qornini yog' qoplaydi oqibatda qorin bo'shliq pres mushaklari bo'shashib zagibga olib keladi endi shu kasallikni tushuntirib berdingiz doktor davosini ham aytingchi buni deydigan ayollar bo'ladida shunaqa shularga yaxshilab man ikki qulog'ingizga ham tushunib oling tushuntirib o'tay sizga zagib matkini uchta darajasi bo'ladi birinchi daraja qo'yilsa bunda asosiy sababchi omil shamollashlar yana qo'shimcha topilsa ularga lechenie olsangiz bo'ladi lekin ikkinchi uchinchi darajalarni aytib qo'yay dori darmon bilan joyiga tushmaydi fizioterapiya deb o'tirasizmi xullas jaraq jaraq pullaringizni kimgadir topshirib o'tirmasdan kichik laparoskopiya usulida mana shu bachadonni tortib turadigan ligamentum svyazka bog'lamlarini sal torttirib yuborasiz joyiga обратно qaytaradida chunki buni asoratlaridan biri eng yomoni ayollarimizga yoqmaydigan bepushtlikka olib keladi shuning uchun davolanishga urinadi bu ayollarimiz qolgan ayollarimiz tug'ruq yoshidan o'tgan ayollarga deyarli buni to'g'irlashish operatsiya qilish kerak emas faqat menstruatsiya yomon kelib turadida bir keladi bir kelmaydi latta latta bo'lib quyuq qonlar quyg'umtir qora rangda keladi chunki zagib bo'lgan joyda ozgina qon to o'sha joy ichkaridan to'la bo'lguncha ichkarida qolib ketadida qon o'zini konsistensiyasini ya'ni tarkibini o'zgartiradi shuni natijasida sizda menstrual siklda qonni rangi yoqmaydigan bo'lib chiqadi sizga lekin jiddiy asoratlaridan biri shu tug'ruq yoshidagi ayollarimiz vaqtida tug'olmay yuradi tug'aman deb bo'yida bo'lib qolgan taqdirda ham bola u yerda katta bo'lgan sayin turolmasdan yana abort bo'lib o'z-o'zidan samopроизvольный выкидыш bo'lib qolaveradida demak eng yaxshisi o'sha yaxshi bir doktorga borib laparoskop apparati yordamida o'sha bog'lamlarni torttirib yuborasiz keyin kegil mashqi bor ayollarni kegil mashqi man bir ikkita ayollarni mana shu mashqni to'g'ri bajartirib tez orada video qildirib joylayman kanalimizga ko'rib yuborasiz lekin u mashq hamchi 100% garantiya bermaydi ammo qilmay yurgandan ko'ra aytaylik birinchi darajali qiyshayishlarida ancha faollik olib keladi yordam beradi bundan tashqari qorindagi yog'larni ham ketirishingiz uchun preskachat qilasiz sport bilan ko'p kasalliklarni yengsa bo'ladi lekin yana qayta qayta aytib qo'yay ayollar bu kasallikni zagib ayniqsa bepushtlikka olib kelib turgan bo'lsa vaqtingizni bekor sarflamasdan jaraq jaraq pullari o'sha mashinniksimon shifokorlar kindik ostiga ukol qilaman shu joyga u qilaman bu qilaman qulog'im bilan siypalab u shunaqaman tabibman deydiganlarga
ishonib o'tirmang-da, haqiqat tibbiyotni chorasini qilvoring. O'sha torttiradigan operatsiyasini. Bog'lamlar tortilsa, sekin joyiga qaytadi-da. Mendan shu doktor Ishchanovdan maslahat sizlarga. Azizlar, 2 daqiqa vaqtingizni olaman. Mana masalan, doktor Ishchanovni yangi mening kanalimda siz ko'pchilik aytib so'rab yurishadi. Keyingi efirlaringizni, yangi videolaringizni bilolmay qolib turibmiz. O'shaning uchun xabardor bo'lishimiz uchun nima qilaylik deb so'rashadi. Mana aytaylik, xohlagan bir videomizni ko'rib o'tiribsiz. Ukropni ko'katini tanasini bonkaga. Agar mobodo kanalimga podpisatsiya, ya'ni obuna bo'lmagan bo'lsangiz, sizga yangiliklar, yangi qo'yilgan videolar bormaydi. Shu sababdan ham mana bu tugmachasini bosib, "Voy podpisanni" deb chiqsa, demak siz har doim mening kanalimda chiqadigan video lavhalardan bahramand bo'lib turasiz. Endi sizga har doim mana shu chiqqan videolar vaqtida yetib borishini bilishingiz uchun mana bu qo'ng'iroqcha tugmachasini ko'rib turibsiz-ku, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib, "Fse" degan joyini qo'yib qo'yasiz-da mana. "Fse" degan joyi hamma chiqib turgan yangi video lavhalar birinchilardan bo'lib sizga ogohlantirib telefoningizga boradi, internetga kirishingiz bilan. Ana shu bilan siz kanalimda chiqib turgan yangi ma'lumotlarni ko'rib olishingiz mumkin. Albatta, buni ko'pchiligingiz bilishingiz mumkin, lekin yosh kattalar ko'pchiligi so'radi, qanday qilib obuna bo'lish, qanday qilib vaqtida videolar chiqishini ko'rib olishni so'rab iltimos qilganda, shu sababdan men ularga ko'rsatib berdim. Bo'lmasam, videoni ko'rishda davom qilavering. Salomatlik tilayman.